Bugungi kunda mamlakatimizda mahallalarda jinoyatchilikni jilovlash va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish tizimi mutlaqo yangi sifat bosqichiga ko'tarilmoqda. Bu jarayonda aholining jismoniy va ruhiy salomatligini mustahkamlash, ijtimoiy muhit barqarorligini ta'minlash muhim omillardan biri sifatida qaralmoqda. Ellikqal'a tumanida tashkil etilgan navbatdagi kompleks tadbir aynan shu yo'nalishdagi tizimli yondashuvning amaliy ifodasi bo'ldi. Tadbirlar dasturi 64-sonli oilaviy poliklinikada o'tkazilgan salomatlik marafoni bilan boshlandi. Mazkur tibbiyot muassasasi bugungi kunda hududdagi 13.792 nafar aholiga birlamchi tibbiy xizmat ko'rsatib kelmoqda. Aholi salomatligini muntazam nazorat qilish va kasalliklarning barvaqt oldini olish muassasa faoliyatining ustuvor yo'nalishlaridan biridir. Mazkur jarayon oddiy tibbiy ko'rikdan farqli ravishda aholining salomatlik holatini kompleks baholashga qaratilgan zamonaviy diagnostika tizimlarini o'z ichiga oldi. Tuman tibbiyot birlashmasining malakali va tor doiradagi mutaxassislari tomonidan o'tkazilgan ko'riklar jarayonida fuqarolarning sog'lig'i chuqur tahlil qilinib, natijalar yagona elektron axborot bazasiga kiritildi. Ta'kidlash joizki, ushbu raqamli tizim hududning kriminogen holati bilan ijtimoiy va tibbiy ko'rsatkichlarni o'zaro tahlil qilish imkonini bermoqda. Bu esa profilaktika ishlarini yanada manzilli tashkil etish, ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolar bilan individual ishlash hamda muammoli holatlarni erta bosqichda aniqlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Tadbir doirasida muassasada tibbiyot xodimlarining kasbiy salohiyatini oshirishga qaratilgan innovatsion seminar treninglar ham tashkil etildi. Malakali mutaxassislar tomonidan o'tkazilgan mahorat darslarida hamshiralar va tibbiyot xodimlariga bemorlar bilan samarali muloqot qilish, zamonaviy tibbiy xizmat ko'rsatish standartlari hamda profilaktik yondashuvni kuchaytirish bo'yicha amaliy tavsiyalar berildi. Ellikqal'a tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli 64-aylov poliklinikamizda 7 tibbiy brigada 13.792 aholiga 2469 xonadonga 3370 ta oilaga tibbiy xizmat ko'rsatib kelmoqda. Bizning poliklinikamiz yangi tizim asosida, ya'ni DIMET programmaga asoslanib ish olib boryapti. Mana shu bemorlarimiz kelib, mana shu ro'yxatdan o'tib, DIMET orqali shifokorga mana shu diagnostik tekshiruvgacha shu bemorlarning yo'l xaritasi asosida ish olib borilmoqda. Mana muhtaram prezidentimiz bugun mana 3-yanvar 2025-yilgi mahallalarda sog'lom muhitni yaratish, jinoyatchilikni oldini erta aniqlash maqsadida prezidentimiz qarori bo'yicha mana bugun tuman tibbiyot birlashmasi psixiatr dispanseridagi shifokorlarimiz bilan birgalikda mana shu aholimizning mana alkogolga xuruj qo'yganlar, ruhiy kasallikda ro'yxatda turgan bemorlarni bugun tibbiy ko'rigi tashkil qilindi. Jarayon davomida Tozabog' ovul fuqarolar yig'inida tahliliy muloqotlar tashkil etildi. Unda mutasaddi idora vakillari, tibbiyot mutaxassislari ishtirok etdi. Muloqot davomida ijtimoiy profilaktika masalalari, ayniqsa ruhiy tushkunlikka tushgan yoki tajovuzkor xulq-atvorga moyil shaxslar bilan ishlash mexanizmlari atroflicha muhokama qilindi. Mutaxassislar bunday fuqarolarni jamiyatdan chetlatish emas, balki ularni tibbiy ijtimoiy qo'llab-quvvatlash va sog'lom hayot tarziga qaytarish muhimligini alohida ta'kidladilar. Xulosa qilib aytganda, tibbiyot tizimi mutaxassislarining profilaktika jarayoniga faol jalb etilishi, huquqbuzarliklarning oldini olishda yangi yondashuv, jazodan ko'ra profilaktika, davolash va reabilitatsiya tamoyilining ustuvorligini ta'minlamoqda. Bu kabi tizimli chora-tadbirlar esa xavfsiz mahalla konsepsiyasini amalda ro'yobga chiqarish orqali hududda osoyishtalik va barqaror ijtimoiy muhitni mustahkamlashga xizmat qilmoqda.